Ma'ruzamiz mavzusi bronxial obstruktiv sindrom, balg'amli yo'tal qon to'plash sindromini qiyosiy tashxisi, UASH taktikasi. Bronxial obstruktiv sindrom bronxlar o'tkazuvchanligining funksional yoki organik buzilish natijasida sodir bo'ladigan klinik simptomi kompleks bo'lib, bronxlarning torayishi, shishi, deformatsiyasi, okkluziyasi va boshqa sabablar bilan izohlanadi. Bronxial obstruktiv sindromga ko'p uchraydigan kasalliklardan bronxial astma va o'pkaning obstruktiv kasalligi kiradi. Bronxial obstruksiya mexanizmlari asosida asosan makrofagal tizimning defekti, mushak to'qimasining gipertrofiyasi, shishi, galvanash infiltratsiyasi, mahalliy tizim immuniteti defektlari, bronxlarning bosilishi, obturatsiyasi va deformatsiyasi va boshqa o'zgarishlar yotadi. Bronxial obstruksiya qaytar va qaytmas obstruksiyaga bo'linadi. Qaytar bronxial obstruksiyada bronxospazm, bronxlar sekretor faoliyatining oshishi, bronxlar shilliq qavatining galvanash hisobiga shishi, mukosidlar transport vositasining buzilishi yotadi. Qaytmas bronxial obstruksiyada esa bronxlar stenozi, bronxlar shaklining o'zgarishi, o'pka elastikligi destruksiyasi, obturatsion emfizema, mayda bronxlar va bronxiolalar obliteratsiyasi yotadi. O'pkani surunkali obstruktiv kasallik yig'ma tushuncha bo'lib, respirator a'zolarining birlamchi surunkali spesifik yallig'lanishi, nafas yo'llari distal bo'limi va o'pka parenximasi shikastlanishi, emfizema rivojlanishi va avj olib boruvchi qaytmas yoki qisman qaytar bronxial obstruksiya bilan xarakterlanadi. Buning oqibatida esa bronxial o'tkazuvchanligining buzilishi, o'pkali yurak hamda surunkali nafas yetishmovchiligi rivojlanib, jismoniy zo'riqishga chidamlilik va hayot sifatining pasayishiga olib keladi. O'pkani surunkali obstruktiv kasalligiga o'pka emfizemasi va surunkali obstruktiv bronxit kiradi. O'pkani surunkali obstruktiv kasalligiga olib keluvchi tashqi omillar: ijtimoiy va iqtisodiy ahvolning pastligi, 90%, muhit ifloslanishi va boshqa omillar kiradi. Ichki omillarga esa erkak jinsiga mansublik, 40 yoshdan yuqori bo'lishi, immunoglobulin eng yuqori darajada bo'lishi, bronxlarning giperaktivligini oshishi va boshqa omillar yotadi. O'pkani surunkali obstruktiv kasallik klassifikatsiyasi 4 taga bo'linadi. 4 ta darajaga: birinchisi yengil, ikkinchisi o'rta og'ir, uchinchisi og'ir, to'rtinchisi o'ta og'ir. Bu klassifikatsiya bemorlarning klinik simptomlari, tifn indeksining pastligi, 1 sekundda jadal chiqarilgan nafas hajmining pasayishiga qarab belgilangan. Klinik belgilari: eng erta klinik belgilardan yo'tal 40-50 yoshlarda kuzatiladi. So'q vaqtlarda bu avj oladi. Unga esa keyinchalik balg'am qo'shiladi. Balg'am doimiy bo'lmay, ko'pincha ertalab shilliq infuziya qo'shilgan paytlarda esa shilliq yiringlik xarakterda bo'ladi. Keyinchalik esa 10 yillardan keyin yuqoridagi simptomlarga hansirash qo'shiladi. O'pkani surunkali obstruktiv kasalligi bronxitik va emfizematoz tiplarga bo'linadi. Bronxitik tipga klinik belgining yo'tal ustunligi, obstruksiyadan yaqqol rivojlanganligi, teri rangini diffuz koksiyanoz bo'lishi, o'pkali yurak gipoksiya, o'pka gipertenziyaning erta rivojlanishi xos bo'lsa, emfizematoz tipda asosan hansirashning ustunligi, obstruksiyani va yaqqol bo'lmaganligi, teri rangini qizg'ish ko'kimtir bo'lishi, o'pka gipertenziyasining kech rivojlanishi xosdir. Ushbu slaydda o'pkani surunkali obstruktiv kasallik fenotiplaridan emfizematoz va bronxitik tiplarni dagi bemorlarni ko'rishimiz mumkin. Emfizematoz tipda bemorning ozg'inligi hamda qizg'ish rangdaligi, teri qoplamlarining bronxitik tipdagi bemorning to'laroqdan kelishi hamda ko'kish tianoz tipda bo'lishi ko'rinib turibdi. O'pkani surunkali obstruktiv kasallik va bronxial astmani qiyosiy tashxislashda o'pkani surunkali obstruktiv kasallikning 40 yoshdan yuqori bo'lishi, yuqori kishilarda uchrashi, erkaklar jinsiga mansubligi, chekishni asosiy rol o'ynashi, yo'talni doimiy turli xil darajada bo'lishi, balg'amni ajralishni nisbatan oson bo'lishi, shilliq yiringli bo'lishi, hansirash avj olib boruvchi xarakterda bo'lishi, betadagi agonistlarni qaytmas betadagi agonistlar bilan bronxitik sinama o'tkazganda sinamani manfiy, ya'ni qaytmas obstruktiv jarayonni bo'lishi xosdir. Bronxial astma kasalligi esa yoshlarda bo'lishi, ko'proq ayollarda kuzatilishi, allergiyaga bog'liqligi xos, nasliy moyillik xos bo'lsa, yo'tal xurushsimon bo'g'ilish bilan kechishi, qiynaltiruvchi balg'am bo'lishi, qaytar obstruktiv jarayonni xosligi xosdir.
Bronxial astma bu nafas yo'llarining allergik yallig'lanishi bilan kechadigan surunkali persistlanuvchi kasallik bo'lib, bronxlar giperaktivligi va qaytar obstruktiv jarayon bilan xarakterlanadi. Bronxial astmada ichki omillarga jinsi ayollar bo'lishi, atopik ya'ni allergik omillarning ko'p uchrashi sababi hamda yoshlarda 10 yoshgacha bo'lgan aksariyat o'g'il bolalarda uchrashi, nafas yo'llarining giperaktivligi hamda irsiy moyillik xosdir. Tashqi omillar esa ko'p omilli xarakterda bo'lganligi bilan o'ziga xoslik bilan ajralib turadi. Bunda ekologiya, uy changi, hayvon allergiyalari, o'simlik changi, dori allergiyalar va boshqa omillar ahamiyatga ega. Bronxial astma kasalligida ham 4 pog'onaga bo'linadi. Birinchi yengil intermittent kechishi, ikkinchi pog'ona yengil persistlanuvchi kechishi, uchinchi pog'ona o'rtacha og'ir persistlanuvchi kechishi, to'rtinchi pog'ona og'ir persistlanuvchi kechishi. Bu klassifikatsiya bemorlarning klinik belgilari, simptomlari, ya'ni tungi va kunduzgi simptomlar hamda 1 sekundda jadal chiqarilgan nafas hajmini pasayishiga, o'zgarishiga qarab belgilangan. Keyingi sindrom yo'tal sindromi bo'lib, bu bemorlarni umumiy amaliyot shifokoriga murojaat qilishga majbur qiluvchi shikoyatlardan biridir. Yo'tal yuqori nafas yo'llaridan ekzudantni, changni, yot moddalarni chiqarishga qaratilgan organizm himoya reaksiyasidir. Buning sabablari 200 dan ortiq sabablar mavjud bo'lib, asosan o'pkani bronx patologiyasi hamda ekstrapulmonal sabablar asosiy rol o'ynaydi. Yo'tal xarakteri bo'yicha quruq va nam balg'amli yo'talga bo'linadi. Demak, quruq yo'tal bu traxeit, laringit, quruq plevritlarda ko'proq kuzatilsa, balg'amli yo'tal zotiljam, o'pka asili, o'pka emfizemasi, o'pka absessi, bronxiktazlarda ko'proq kuzatiladi. Balg'am xarakteri bo'yicha siroz shilliqli, yiringli, aralash, qon to'pirishli va boshqa turlarga bo'linadi. Rasmda ko'rinib turganidek ko'rishimiz mumkin. Balg'amning qavati rasmda ko'rinib turganidek 2 qavatli hamda 3 qavatli bo'ladi. 2 qavatli yuqorisi oqimtir ko'piksimon, pastki qavati esa yiringli bo'ladi. 3 qavatlida yuqorisi ko'piksimon, o'rtasi suvsimon xira, pastkisi sariq yiringli bo'ladi. Demak, yo'tal balg'am bilan kuzatiladigan eng ko'p uchragan kasallik va og'ir kechadigan kasalliklardan pnevmoniya kasalligi bo'lib, bu turli xil etiologiyali va patogenezli, morfologik ko'rinishli, klinik kechishi bilan infeksiyaga bog'liq o'tkir kasallik bo'lib, o'pkani respirator bo'limi, alveolar ichi va interstisial to'qimalarning yallig'lanishi bilan xarakterlanadi. Asosan etiologiyasida turli xil qo'zg'atuvchilar, ya'ni gram musbat va gram manfiy bakteriyalar, zamburug' va viruslar asosiy rol o'ynaydi. Klinikasida bemor yuqori darajada haroratni ko'tarilishi, ya'ni 38, 39, 40 gradusgacha yo'tal, havo yetishmaslik, hansirash, balg'am ajralishi va ko'krak qafasida og'riq bo'lishi bilan xarakterlanadi. Obyektiv ko'rganimizda bemorni perkutor tovush shikastlangan sohada perkutor tovushni qisqargan, ya'ni bo'g'lashganligi, bronxial nafas, jarangli, mayda pufakli nam xirillashlar hamda inspirator krepitatsiya aniqlanadi. Tekshirish usullari asosan anamnez muhim ahamiyatga ega, umumiy qon tahlili, umumiy balg'am tahlili, umumiy siydik tahlili, balg'amni qo'zg'atuvchi va sezuvchanlikka tekshirish, balg'amni bakaga tekshirish, tashqi nafas faoliyati, ko'krak qafas rentgenografiyasi muhim asosiy tekshiruvlar hisoblanadi. Zarur bo'lgan paytlarda kompyuter tomografiya, bronxografiya, o'pka biopsiyasini tekshirishimiz mumkin. Pnevmoniyani davolashda asosan antibiotika terapiya qilinadi. Bunda sezuvchanlik va qo'zg'atuvchini tekshirgan holda o'tkaziladi. Keyinchalik shu bilan birgalikda fermentlar, mukoregulyatorlar, balg'am ko'chiruvchilar ishlatiladi. Keyingi etapda bronxolitiklar, antioksidant terapiya, dezintoxikatsion terapiya, og'ir, o'rta og'ir va og'ir kechgan paytlarda kortikosteroid hamda geparin terapiya qo'llaniladi. Qon tuflash sindromi nafas yo'llaridan yo'tal vaqtida ajraladigan qonli balg'am yoki qon aralash balg'amni kelishiga aytiladi. Buning sabablari bronx o'pkadagi nospesifik jarayonlar, ya'ni bronxiktaz, gemorragik bronxit, abses, pnevmoniyalar, o'pka raki, sil qon tuflash bilan kechishi xosdir. O'pkadan qon ketishi nafas yo'llaridan yo'tal vaqtida ajraladigan ma'lum miqdordagi qon ketishiga aytiladi. Qon ketishiga olib keluvchi sabablar asosan o'pka gipertenziya, o'pka arteriyasi tromboemboliyasi, o'pka absessi, bronxiktazlar, o'pka sili va boshqalar kiradi. Yurak qon tomiri kasalliklaridan mitral stenoz, o'pka infarkti, aorta anevrizmasi hamda tug'ma yurak nuqsonlari kuzatiladi. O'pkadan qon ketish miqdoriga qarab kam miqdorda kelishi, ya'ni 20 milligacha, o'rtacha 200 milligacha, ko'p miqdorda 200 milli va undan ortiq qon ketish kuzatiladi. Qon tupurish va qon tuflashda diagnostika. Qon tupurish bir haftadan oshsa va kasbga doir zararli ta'sirlar aniqlansa, shuningdek ashakli chekuvchilar, yoshi 40 dan oshgan kishilarda qon tupurish kam miqdorda bo'lib, rengida o'zgarish aniqlanmasa, o'sma kasalligiga shubha qilib, traxeobronxoskopiya o'tkazish maqsadga muvofiqdir.
O'pka arteriyasi tromboemboliyasi asosan qon tupurish, yo'tal va hansirash bilan kechadi. Bunda asosiy diagnostik mezoni bu EKG hamda ko'rak qafas rentgenografiyasi hisoblanadi. EKGda 2, 3 va obyekt tarmoqlarda o'tkir va baland tishli pitischani kuzatilishi, rentgenda esa o'pka ildizining kengayishi, uning qirqilishi va deformatsiyasini ko'rishimiz mumkin. O'pka arteriyasi tromboemboliyasida statsionar bo'lgan davosida zudlik bilan kasalxonaga yotqizish. Bunda geparin terapiya qilish, ya'ni geparin tromb jarayonini to'xtatish hamda trombning kattalashishining oldini olish maqsadida. Bundan tashqari og'riq qoldirish maqsadida analgetiklar hamda bronxospazmni kamaytirish maqsadida eufilin qo'llash maqsadga muvofiqdir. O'pka surunkali obstruktiv kasalligi va bronx astma kasalligida UASH taktikasi. Avvalambor kasallikni erta diagnostika qilish, birinchi yoki ikkinchi toifa xizmatni aniqlashtirib olish, tor mutaxassislar birgalikda profilaktik chora-tadbir va davolash ishlarini amalga oshirish, keyingi etap esa dispanser kuzatuvi va reabilitatsiyasini amalga oshirishdan iboratdir. Laborator instrumental tekshiruvlardan 3-1 toifaga umumiy qon tahlili, umumiy siydik tahlili, qonda qand miqdori, balg'amning umumiy tahlili, EKG piklometriya o'tkaziladi. 3-2 toifada esa koagulogramma, arterial qondagi gaz tarkibi, balg'amning patologik tekshiruvi, rentgenografiya, bronxoskopiya va zarur bo'lgan hollarda immunologik tekshiruvlar, kompyuter tomografiya, UZI va boshqa tekshiruvlar olib boriladi. Toifa xizmatlari. Birinchi toifa xizmati bo'yicha o'pka surunkali obstruktiv kasallik va bronx astmada birinchi, ikkinchi darajalar birinchi toifa xizmat bo'yicha olib boriladi. Ikkinchi toifa bo'yicha esa 3 hamda 4 darajadagi kasallik olib boriladi. Davolash tamoyillari asosan o'qitish dasturlari hamda dorilar bilan davolashdan iborat. O'qitish dasturlarida jismoniy zo'riqishga chidamlilikni oshirish, respirator belgilarini kamaytirish, kasallik to'g'risida bemorga ma'lumot berish, ingalyatorlarni va piklometrni ishlatishni, o'z-o'zini nazorat qilishni o'rgatishdan iboratdir. Dorilar bilan davolashdan maqsad esa bronxlar spazmini kamaytirish, bronxlar shilliq qavatlaridagi yallig'lanish jarayonlarini susaytirish, balg'am ajralishiga yordam berish, kislorod terapiya hamda simptomatik davodir. Dorilar bilan davolashda asosan bronxodilatatorlar, glyukokortikosteroidlar, mukolytik va antioksidantlar, antibiotiklar, polikomponent vaksinalar, kislorod bilan davolash kiradi. Bronxodilatatorlar o'pka surunkali obstruktiv kasalligi va bronx astma kasalliklarida asosiy guruhlar dori guruhidan hisoblanib, bu 3 guruh katta gruppaga bo'linadi. Birinchisi beta-2 agonistlar, ikkinchisi antixolinergik vositalar, uchinchisi metilksatinlar. Beta-2 agonistlar bu asosan buning o'zi selektiv va noselektiv, qisqa va uzoq ta'sir qiluvchiga bo'linadi. Bu dori guruhi asosan qisqa ta'sir qiluvchi, birinchi yordam sifatida ishlatiladi. Glyukokortikosteroidlar demak bir sekundda jadal chiqarilgan nafas hasmini barqarorlashtirish, yallig'lanishga qarshi vosita sifatida o'rta va og'ir kechgan paytda 3 kun davomida tomir ichiga yuboriladi. 3 kundan keyin esa kamida 3 oygacha ingalyatsion glyukokortikosteroidlarga o'tkaziladi. Mukolytik va antioksidantlar ham bu balg'am ko'chirish, balg'amning yopishqoqligini, yo'talni kamaytirish maqsadida ishlatiladi. Bularga asosan bromgeksin, lazalban va boshqa dori preparatlari ishlatiladi. Antibiotiklar o'pka surunkali obstruktiv kasalligida ko'rsatma bo'lgan paytdagina ishlatiladi. Ya'ni bunda kasallik qo'zigan paytda, temperaturasi bo'lganda, yiringli balg'am ajralganda, umumiy qon tahlilida leykotsitar formularni chapga siljigan paytlardagina ishlatish maqsadga muvofiqdir. Polikomponent vaksinalar mahalliy immun tizimiga ijobiy ta'sir etadi va shamollashga bo'lgan moyillikni kamaytirish maqsadida ishlatiladi. Bularga ribamunil va bronxamunol kiradi. Bronx astma kasalligini davolash dasturi. Unda bemorlarni o'qitish, muntazam dispanser kuzatuvi joriy etish, bo'g'ilish, xuruji va astmatik statusda tez yordam berish, kasallikning omillarini bartaraf etish, og'irlik darajasini baholash monitoring o'tkazish hamda individual yondashishni o'z ichiga oladi. Bronx astmani bazis terapiyasiga asosan kasallikning yengil formalarida leykotriен retseptorlar antagonistlari, natriy kromoglikat, natriy netokramil, kombinatsiyalangan preparatlar, zatitin ishlatiladi. O'rta og'ir va og'ir kechgan paytlarda esa ingalyatsion kortikosteroidlar qo'llash maqsadga muvofiqdir. Bundan tashqari balg'am ko'chiruvchilar, mukolytik va antioksidantlar, immunoterapiya, kislorod bilan davolashni o'z ichiga oladi. Simptomatik davoda boya aytib o'tganimizdek 3 guruh katta guruhga bo'linadigan bronxodilatatorlar ishlatiladi, ya'ni beta-2 agonist, antixolinergik vositalar hamda metilksatinlar. Shuni ta'kidlab o'tishimiz lozimki, antixolinergik vositalardan atropin bu bronx astma bilan surunkali bronxit qo'shilib kelgan paytda samarasi yaqqol namoyon bo'ladi. Uzoq ta'sir etuvchi ingalyatsion glyukokortikosteroidlar asosan bular kombinatsiyalangan holda ishlatiladi, ya'ni hozirgi paytda seritit,
pulmikortlar ishlatiladi. Bular tarkibida uzoq ta'sir etuvchi beta organizmlar hamda ingalyasion glikokortikoid steroidlardir. Ularning samarasi ular vositasida yaxshi samaralarga erishishimiz mumkin. Bundan shu bilan birgalikda bronxial astma kasalligini pog'onama-pog'ona davolash yaxshi samaralar beradi. Ya'ni 4-pog'onani 3-ikkinchiga tushirishimiz mumkin agarda o'z vaqtida davo choralari olib borilsa va bemorlar o'z vaqtida davolarni o'z vaqtida vrach tavsiyalarini olib borsa yaxshi natijalarga erishish mumkin. Dorilarsiz davolashga, demak, bu organizmning kompensator imkoniyatlarini kuchaytirish hamda asoratlarni oldini olish maqsadida ishlatiladi. Bularga nafas mashqlari, kasbni o'zgartirish, dozali jismoniy tarbiya, parhez, chekishni tashlash, avtotrening, sanator kurortda davolanish. Hozirgi paytda bronxial astma kasalligini Surxondaryoda joylashgan Xo'jaykon tabiiy g'orida davolanish yaxshi samara beradi. O'pka surunkali obstruktiv kasalligi va bronxial astma profilaktikasi. Birlamchi profilaktikasida bemorlarni fikriy ongini oshirish, sog'lom turmush tarzini olib borish, zararli odatlarni tashlash, ratsional ovqatlanish, dam olish tartibiga rioya qilish, allergik va infeksion kasalliklar va o'choqlarni bartaraf etishdan iboratdir. Ikkilamchi profilaktikasi medikamentoz va non-medikamentoz davolarni davom ettirish, kasallikni qo'zishni ogohlantirish, tashqi nafas faoliyatini maksimal qayta tiklash, dorilar bilan davolangan vaqtda nojo'ya ta'sirlarga yo'l qo'ymaslik, nafas olishda qaytmas obstruksiyani oldini olishdan iborat. Uchlamchi profilaktika esa asoratlarni oldini olish, reabilitatsiya chora-tadbirlari, ruhiy qo'llab-quvvatlash hamda sanator kurort davolarini o'z ichiga oladi. O'pkani surunkali obstruktiv kasalligi va bronxial astmaga chalingan bemorlar reabilitatsiyasida, demak, sog'lom turmush tarzini tashkil qilish, o'qitish dasturlarini olib borish, tibbiy uqalash, davolovchi jismoniy tarbiya, toza havoda sayr etish, suv muolajalari yaxshi yordam beradi. Yuqori nafas yo'llaridagi infeksiya o'choqlarini bartaraf etish, yuqumli kasalliklarni oldini olish, biologik stimulyatorlarni ishlatish, fizioterapiya, nafas gimnastikasi, psixoterapiya hamda galoterapiya muhim ahamiyatga ega. Dispanserizatsiya tamoyillarida bemorni dispanser guruhiga olgandan keyin bemorlar yiliga 2-3 marta kuzatuvdan o'tkaziladi. Tor mutaxassislardan pulmonolog, allergolog, loro boshqa mutaxassislar yiliga 1 marta ko'rgidan o'tadi. Umumiy qon, umumiy siydik, umumiy balg'am tahlili, spirografiya, piklometri yiliga 2, zarur bo'lgan paytlarda 3-4 marta. Undan tashqari allergik sinamalar, EKG, ko'krak qafas rentgenologik tekshiruv yiliga 1-2 marta o'tkaziladi. Monitoring qilinadi kasallik, unda igloterapiya, not-spesifik desensibilizatsiya, mikroklimat bilan davolash, psixoterapiya, sanator kurortlarda davolashni o'z ichiga oladi. E'tiboringiz uchun rahmat.